Assalomu alaykum, o'rtoqlar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Mana xomg'isht zavodimizga ishqibozlar, biznes boshlaydiganlarga apparatimiz yurdi, xudo xohlasa. Havo sovuq bo'lgani uchun to'xtatib qo'yildi, tayyor qilib, erta bahorga tayyor qilib qo'ydik mana. Eron reskalari bilan birga. Agar kimga kerak bo'lsa, shunday yo bo'lmasa Xitoydan olib kelingan bo'lsa, o'rnatib berish kerak bo'lsa, xizmatlar bo'lsa, bizda bor tayyor. Agar apparatlar bilan полный xomg'isht shunaqa apparatlar bilan o'rnatib berish kerak bo'lsa, xizmatlar bor aka. Akalar. Mana shu bizni Eron reskamiz, akalar. Mana yangi, xudo xohlasa, bir ikki yo'l ishlatdik. Xudo xohlasa, tiniq. Qo'rqmasdan murojaat qilaverasizlar. O'zimiz Xitoydan olib kelgizdirib o'rnatib beramiz. Ishonarli, garantiyalari bor. Mana bu ko'mir lentalarimiz, ko'mir nimalari bor. Idishlari. Полный hammasini o'zimiz qo'limizdan chiqarib beramiz, xudo xohlasa. Как положено, bitta zavod. Xumdon kerak deganlarga xumdon ham bor. Xitoycha uslubda. Kam расход li. Murojaat qilaverasizlar, akalar.